Endi bu yerda yashash joyimiz, adres, telefon raqamlar so'ralyapti. Hop, won't show on profile deyapti, ya'ni bu птичка borlarni обязательно qilish shart. Rasmda ham rasm shart emas, lekin hozircha. Hop, adres, street adres. Meniki tol 67 deb yozib qo'yaman. City Gana fa va 151 800 telefon raqam kiritamiz bu yerga. Xullas. Hop, mayli. Upload photo deyapti, ya'ni rasmni yuklashim shart ekan. Minimalka razresheniyasi 250 ga 250 bo'lishi kerak ekan. Bu yerga bitta bossak, sizdan qayerdan kompyuteringizdan so'raydi, qayerdan rasmni olishni. Men o'zimni rasmimni olaman. Hop, men buni olib turaman. Пока что вот так. Attach. Bo'ldi, mana qo'yildi va check your profile. Bo'ldi. Mana looking good career, make any edits you want, then submit your profile. Ya'ni agar qaysidir narsani yana o'zgartirmoqchi bo'lsang, bemalol yana o'zgartirishing mumkin deyapti. You can make more changes after its live. Ya'ni buni xohlaganingcha yana keyinroq ham o'zgartirishing mumkin deyapti va men submit profilni bosaman. Mana. Xohlasangiz tepada, xohlasangiz pastda, ahamiyati yo'q. Bo'ldi. Biz Upwork saytidan hozirgina ro'yxatdan o'tdik.